Endi ishdan haydalamanmi? Anvar. Abror. Haydanmaysan. Lekin bu ishing sog'liqqa zarar. Mayli man. Voy, o, lekin boshqa mijoz bo'lsa-chi? Nima bo'lardi? Siqilma. Anvar, boshqa ish topamiz. Hop. Qanaqa? Asror. Abror. Mashina haydashni bilasan? Deydilar, bilmayman. Shunaqa klublar bor ekan, keyin o'sha yerdan chiqib og'aynim aytyapti, dacha bor. Yomonsan. Hamma bilan yomonsan. Bemalol. 3-4 ta dacha. Qachon odam bo'lasan? Farosating bormi sani? Birovni urib yuborganingda nima bo'lardi? Bugundan boshlab mendan senga pul ham yo'q, mashina ham yo'q. Bildingmi? O'zing ish topmaguningcha sani ota-onang ham bo'lmaydi. Bor yo'qol. Ey, mashina minishni bilasan? Yo'q. Men haydolmayman.